Mahalla rais. Shuymi? Shu. Aniqmi? Ha, Mani hisobimga kirib bular. Salom alaykum. Olaver, ham olaver. Salom alaykum. Ko'ppa kunduz kuni uyolmaysizmi? Yoshingizni qarang, yoshingizga yarasha isitsangiz bo'lmaydimi shu ro'za Ramazon oylariga sizlar? Nima qilyapsiz, ha? Vo, yomon ichim ketyapti-da. Leomitsetin degan dorilaringiz yo'qmi? Olibsanmi? Endi Shodmonboy, bitta mebel uchun yoshlarning arasini buzish kerak emas. Siz aytasiz-da siz. Ay, mebel bu ikkalasi azat. Qarang, mana bularni o'tirishini bir-biriga yarashib. Tushundim sizni vaziyatingiz og'ir, lekin buni yo'li bor. Qanaqa? Xudovo, bu jannat makon mebellari Buxoroda yakka yagona, eng arzon, eng sifatli gapimizga javob berib bilamiz va kaf. Comfortable. Ha, o'shanaqa. Qanday? Qalamada. Manzil o'rtoqlar, Ibn Sino ko'chasi 7/1. Orientirimiz shaharni balsani yon tarafi Kapital bankni to'g'risiga. Oilalar buzilmasin mahalladoshlar. Sherdan mebel oling.